Kelin bu kim degan savolga nima deb javob beramiz, azizlar? Kelin bu omonat. Otalar, kelin omonat. Shuni oila davrasida ayting: "O'g'lim, bu qiz, bu kelin omonat bizga, otasi bizga ishonib bergan. Ular ham so'ragan, surishtirgan, ishonganki bergan bizga, bolam. Qattiq gapirmagin kelinga. Onasi, bu kelin bizga omonat" deng. Ota shu gapni gapirib tursa, qaynona fe'lini buzib, kelinga yomon gap gapira oladimi? Yo'q. O'g'lingiz ovozini do'rillatib, ayoliga qattiq gapira oladimi? Yo'q. Omonat, azizlar. Birovni farzandi ostonamizga kelyaptimi? "Ona, qizim, sizga ming rahmat" deylar. Otalar, iltimos, shu gapni gapiringlar. Oila davrasida kechqurungi taomda "Qizim, sizga rahmat. Men sizdan minnatdorman. Ota-onangizga ming rahmat. Sizga."